2007 yil Toytepa Nurafshon shahridan Bo'ka qishlog'iga turmushga chiqdim. 2014 yilgacha yashadim, farzand bo'lmadi. Shunaqa janjal bo'lavergandan keyin farzand oldim. Boqib oldingiz? Boqib oldim. Xo'jayiningiz necha yoshda? 2 kam yo 1 kam 70 da. Shu ishlab yurgan joyimda bir shaxs bilan tanishib qoldim. Ularga shu hayotimni gapirib bergan edim. Ular aytdi, nega dedi shu yerda turib dedi, yoqa anaq qilding. Nejeli himoya qiladigan odamlar yo'qmi dedi. Bo'lmasa xo'jayining oldiga borib gaplashamiz dedi. Shaxs bilan tanishgandan keyin men bilan yashashga harakat qildi u. O'zimiz uyga. Hozir to'xtang, bu gapni kelib eringizga kim aytdi? O'zim aytdim. Aha. Eringiz qanaqa qabul qildi bu gapni? Xo'jayinim birinchi bo'lmaydi, umuman to'g'ri kelmaydi. Aholi nima deb o'ylaydi dedi. Aholingiz meni to'g'ri tushunyapti-yu dedim. Shu paytgacha nima qilmadi dedim. Tushunmadi shunaqa ular dedim. Endi meni tushunish harakatini qilsin ular ham dedim-da. Endi qarang, to'xtang. Hop, mayli, sizni qo'ni qo'shnilar yomon debdi, mahalla ko'y, qarindosh urug', lekin eringiz bilan munosabatim yaxshi edi deyapsiz. Yaxshi edi. Baribir bu ham keyin ular tomonga nima qilib qoldi-da. Ketdi u deb nima qildi? Eringizni uyida siz mana bu ikkinchi eringiz bilan birga yashadingiz, shunaqami? Ha, yashadik. Yashamoqchi bo'ldi. Yashadingiz ham? Yashadik, bitta hovli joyda yashadik, bir uyda. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Keyin erkak qiladigan ishlar bor edi uyda, ularni umuman qaramadi xo'jayinim. Usta qo'yay desam, usta ham qo'ydirmadi. Keyin bularga iltimot qiluvdim, men qilib beraman hammasini deb. Ular qilib berishga majbur bo'ldi. U bola bilan ham nikoh o'qitdingizmi shunda? Ha, nikoh bo'ldi. Bu eringizdanchi? Bu erim bilan. Ertaloq. Yo'q, bu erim janjal nimasida janjal bo'lavergandan bu erim menga bir martamat necha marta taloq qo'yibdi. Qanaqasiga sizni ikkinchi eringiz bilan uyda yashashingizga ruxsat berdi? Uyda yashashingizga, uni uyda yashashiga ruxsat berdi. Majbur bo'ldi. Bolachi, xo'p, mayli, hammasi o'p. Bolachi, farzand. Siz boshqa erkak bilan yashayotganingiz u bolaga boshqacha ta'sir qilmadimi? Tushundi ular ham. O'g'lim akam deb qabul qildi. Hozir yashayapsizmi u yigit bilan? Yo'q, u bolani keyin bu mahalla qo'ni qo'shnilar uni ham mana qilib qovlab, uni ham qo'ymadi. Nima deydi? Haydab yuborishdi uni ham urib. Ayoli ham, erkagi ham hammasi to'satdan. Hech narsa, hech narsa yo'q, bunga yopishib, buni urib ketdi. Arqqa yotqizib olib, nima deydi, ustilarni loy qilib, nima qilib tashladi mani, haqoratlab, urmoqchi bo'lib, yarim yo'lgacha olib kelib tashladi mani. Sizni o'zingizni o'sha uyga sig'dirmayotgan qo'shnilardan tortib, qarindosh urug'lar eringiz. Farzandlari, xo'p, mana. Lekin qanaqa u sizni ikkinchi eringizni u yoqqa olib kelishga qaysa qilingiz? Qanaqasi bular sig'dirishdi ikkalangizni yashashingizga? Xo'jayinim bildi, atrof bilgani yo'q, atrofga xo'jayinim aytdi. Yo'q, o'sha atrof mayli, bitta o'zingizni sig'dirmayotgandi-ku, u bola bilan sizlarni qanday sig'dirdi keyin hovliga? Oldin bo'lgan ko'p erli. Siz endi hozir ko'p erli deb hisoblanasiz. Qonuniy tarafdan gapirib bersam, sizni hozir jinoiy javobgarlikka tortilish masalasi ham ko'rilishi mumkin. Chunki bizda ko'p nikohli davlat emas bizda. Bizda bir nikohli davlat. Bu hozir kim sizga hali nikoh o'qiganini men domla deb o'ylayman, tushuntirib beradilar bu yoqni. Qanaqa to'g'ri bo'lganmi, noto'g'ri bo'lganmi? Ko'p xotinli erkaklarga qonuniy chora bor adashmasam, to'g'rimi bizda? Bitta tomma tagida ikkita ayol saqlashsa, saqlasa, bunda javobgarlik choralari bor. Ayollarga tushun. Ayollarga qonunchiligimizda hali javobgarlik yoki aynan bunaqa qonun borligi yo'q. Jinsiy aloqa bo'lganligini turmush o'rtog'ingiz bilganmi, bilmaganmi? Bilgan. Bilgani? Bu bilgan, mana bilib turib sizdan hech nima talab qilmaganmi? Bemalol san jinsiy aloqa er-xotinligini qilaver, lekin menga mana shu uyimni remont qilib berasan yoki ma'lum bir darajada pul berasan degan joy bo'lgan bo'lmagan. Unaqa demagan. Menga naborot aytdi, chiqib ketinglar. Unaqada turmush o'rtog'ingiz tilla odam bo'lgan. Behayo ahmoq ayol ekansiz, o'zim bunday qaraganda. Hayo mutlaqo yo'q. Hayo yo'q. Hayo. Hayo pardasi yo'q. Yuzingizda nur yo'q. Iymon zaif. Gunohkorsiz. Nikoh, nikoh. Bu bizni yaratgan Robbimizning amri, buyrug'i. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnati saniyalari. Shu nikoh bilan
umr guzaronlik qildingiz. Shu xonadonga kelin bo'lib keldingiz. A? Shunaqa bo'ldimi? Shunaqa bo'ldi. Endi turmush o'rtog'ingiz ta'minotingizni qildilarmi? A? Ro'zg'or yaxshimi? Yerlik vazifa bo'lyaptimi? Ha, bo'lyapti. Yaxshi. Sizga taloq deb aytdilarmi? Taloq lafzini aytdilar. Necha marotaba? Mana shu qo'ni qo'shnilarim. Qo'ni qo'shinni qo'ying, necha marotaba yetta taloq. Butgandan keyin gijgijlaydi, men bular qaynilarim. Men gijgijlayapti deganim yo'q. Taloq lafzini necha marta aytdi, shuni ayting. Taloq deb necha marta aytdi? Taloqni ko'p aytdi. Ko'p aytdi. Mani hayotim avvalam bor, mani 4 oy 10 kun idda oyida. Qaynilarim, otinlarim buzdi birinchi o'zimda hayotim mani. Mana behayoligingiz shundan ma'lum. Menga gap qaytarmang. Men jag'lim sal yomonroq. Gap qaytarmang menga. Menga gap qaytarmang. Sizga bo'sh, balki bekorchi odam emasmiz. Sabr qiling. Behayoligingiz shunda. Shuning uchun qo'shnilaringiz yoqtirmaydi. Shuning uchun qavm qarindoshingiz yoqtirmaydi. Barmi, yana men qolay. Nima uchun yoqtirmaydi? Nima uchun yoqtirmaydi? Hayoyingiz yo'ligi uchun yoqtirmaydi. Taloq oldingiz. Taloqdan keyin 4 oy 10 kun idda oyida turmush o'rtog'ining uyida ayol o'tirish kerak. Turmush o'rtog'ingiz bo'la turib boshqa o'ynash topgansiz. O'shanga majbur qildi-da. Endi bir so'z bor. Masalan, ba'zi bir erlar bor. Ba'zi bir erlar bor. Ahli ayolni ta'minotini qilmaydi. Erlik vazifasini qilmaydi. Ya'ni zimmasidagi ayollik haqqini bajarmaydi. Farzandni oldi, haj qilib bajar. Endi ayol qiynaladi. Tabiiyki, ta'minotini olmagandan keyin ayol qiynaladi va buzuq yo'lga kiradi. Ya'ni gunohi kabira zino yo'liga kiradi. Agar ana shu majburlanib zino yo'liga kirsa, bab baravar er ham gunohkor bo'ladi. Sizda lekin zo'rlangan, bunaqa bir qiynalib qolgan holatingizni biz ko'rmadik. Turmush o'rtog'ingiz, demak, o'zlarini ta'minotini qilib qo'yganlar, zimmasidagi haqni ado qilib qo'yganlar, sizni ta'minotingizdan o'z og'ziz bilan aytib ta'minotimni qilganlar, erlik vazifani qilyaptilar. Nima uchun siz boshqa yerni topib keldingiz? Nima haqqingiz bor? Boshqa yer topib, yana ustidan kulgandek izdivatelstvo bilan yana uyiga o'sha o'zingizni halol turmush o'rtog'ingizni ustiga yer olib kelib. Bu qani shariatimizda bormi? Sizni yer ko'tarib yurganini o'zi Alloh taolo mehribonda. Lekin siz shuni kuting. Sizga juda katta falokat keladi, bilib qo'ying. Zinokor eng qattiq gunohi kabiralar sohibi. Shuni bilib qo'ying. Endi sizni hayotingiz oxiri zulmat, qorong'ulik, fisq, hujur va falokat. Zino falokatga olib boruvchi gunohlardan bittasi. Shuni bilib qo'ying. Shuni na duoingiz qabul bo'ladi, na ibodatingiz qabul bo'ladi. Shuni bilib qo'ying. Shuning uchun ko'zingizni ochib oling. Hozir ixtiyoringiz o'zingizda, salomatligingiz, butun jismingiz o'zingizga bo'ysunib turibdi. Hozir istig'for eting, Allohdan tavba qiling, kechirim so'rang va turmush o'rtog'ingizdan kechirim so'rab, qaytadan nikohlarga o'tib, agar yo'li qolgan bo'lsa, sizga gapiryapman, mana bayga qarang. Sizga gapiryapman. Yerga gapirayotganim yo'q. Agar turmush o'rtog'ingizdan aniq so'rang, necha marta taloq bo'lgan. Agar qaytarishlikka yo'l bo'lsa, iloji bo'lsa turmush o'rtog'ingizning roziligini olib duosini olib oling.